Qadirdonlar, mana bu uyimizni fasaddan bitta o'zingizlar baho berib qo'yinglar juda chiroyli qurishayotgan ekan hammamizga nasib qilsin 3.7 yetti sotuvga yaqin tushyapti oldidagi joyini qaranglar kattaligini Xo'p, videoyimiz bu uy haqida emas mana shu uyni yonidagi uy haqida bo'ladi sotilayotgan ekan uy quraman degan akalarimiz uchun menimcha bundan ideal joy bo'lmasa kerak hozir razmerlar bilan sizlarga narxlar bilan ma'lumot beramiz qaranglar oldi tarafda katta agaroti bor fasadni kengligi o'n to'rt metr uzunligi o'ttiz metr bo'ladi ichkaridan ham sharoitlarni bitta ko'ramiz ho'p lokatsiyaga aniqlik kiritadigan bo'lsak shayxontohur tumani katta oqtepa mahallasi bo'ladi buyoq tarafdan 200-300 metr nurafshon yo'liga chiqamiz bu yoq tarafdan bo'lsa shofga ketishimiz mumkin endi yani ichkariga kiramiz ketdi. bitta zo'r proyekt qilsa bo'ladi, lekin hovlimizni qisqacha ko'rsatamiz endi yani buni ko'rsatayotganimizning sababi yer maydoni qing'ir qiyshuvmi qanaqa holatda mana ko'rib olishingiz uchun eski binosi bor endi yani ancha yil oldin qurilgan lekin to'r burchak tekis joy Xo'p, to'rtu 2 sotuv bo'yapti. mana shu joyimizga 220 yuz ming dollar so'rashyapti kelishiladigan joylar bo'ladi pastda nomerlar qoldiramiz murojaat qilaverasizlar